Qanjiq. Qani mani qizim? Hech kim topolmaydigan joyga yo'q qo'ydim. Gulnar. Alo. Opa, qiz qochib ketdi. Manga qara. Yerni tagidan bo'lsa ham topasan. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, tushundim. Ey yalangoyoq, bu yoqqa kel. Shundoq jonimga tegdingki. Manga qara, ey iflos. Man senga nima degan edim? Senga aytgan edim-a? Ko'p o'ynashmagin deb. Qani mani qizim? Qatga tiqvording. Ana endi ikki kunini boshingga solaman, tushundingmi? Men bilmayman. O'zini shotirlaring olib ketdi. Baqirma. Baqirma, iflos. O'ldirib yuboraman. Iflos. O'zini oyog'i bilan kelyapti. Qanjiq.